Butun dunyo xususan mamlakatimizda bir yildan ortiq davom etayotgan pandemiya davri jamiyatimizga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmay qolmayapti. Aholidan esa vaziyatni to'g'ri baholash, sanitariya qoidalariga to'liq amal qilish talab etiladi. Xabaringiz bor, koronavirusga qarshi kurash doirasida vaksinatsiya ishlari ham olib borilmoqda. Kecha mamlakatimiz bo'ylab 155 ming dozadan ortiq COVID-19 ga qarshi vaksina qo'llanilgan. Ayni kungacha yurtimizda foydalanilgan vaksina miqdori 3 million 800 ming dozadan oshdi. Ta'kidlash kerakki, yurtdoshlarimiz orasida sarosimaga berilayotganlar, noto'g'ri xabarlar tarqatayotgan va mana shu xabarlarga ishonayotganlar ham afsuski bor. Bugun studiyamizga sanitariya epidemiologiya xizmati Toshkent shahar boshqarmasi epidemiologiya bo'limi boshlig'i Dilfuza Rasulovani taklif etganmiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Dilfuza opa, xush ko'rdik sizni studiyamizda va eng birinchi bermoqchi bo'lgan savolimiz vaksinalar haqida aholi orasida turli fikrlar yuribdi va shu bilan birgalikda vaksinadan emlashdan hadiksirayotganlar ham bor. Aslida bu qanchalik o'rinli, qo'rqish kerakmi yoki yo'qmi? Albatta, juda to'g'ri savol. Vaksinalar bu azal-azaldan qilib kelinayotgan, masalan, shu tug'ruqxonada chaqaloq dunyoga kelgandan boshlab oladigan bo'lsak, emlash ishlari olib boriladi. Ushbu emlash ishlarini qilish natijasida bugungi kunda bolalar o'rtasida shol kasalliklari, qizamiq kasalliklari va boshqa qator yuqumli kasalliklarni oldini olingan. Demak, koronavirus infeksiyasiga ham bugungi kunda emlash ishlari juda ham muhimligini bizga shu jahon sog'liqni saqlash tashkiloti olimlari hamda o'zimizni yurtimizni olimlari bilan tomonidan aniq faktlar bilan bugungi kunda ma'lumotlar berilgan. Agarda biz hozirgi kunda o'zimiz xola buni tushunib yetib emlamasak, ushbu kasallikni oldini olishimiz juda ham qiyin bo'ladi. Masalan, Toshkent shahrida mana bugungi kunda o'tgan oyga nisbatan kasallikni bir muncha ko'tarilish kuzatildi. Bu ham bo'lsa shu aholimizni karantin tadbirlariga bir muncha to'g'ri qaramaganliklarini oqibatida kelib chiqdi. Lekin kasallikni oldini olishda hamma kasallanib o'tishi kerak, lekin biz buni kutib o'tishimiz kerak emas. Albatta, aholini ushbu kasallikdan himoya qilishimiz uchun emlash ishlarini o'tkazishimiz kerak. Mana bejizga hukumatimiz tomonidan ushbu vaksinalarni yurtimizga ketma-ket olib kelishi tashkil qilinmagan. Sog'liqni saqlash vazirligini tegishli buyrug'i asosida bosqichma-bosqich emlash ishlari rejalashtirildi. Rejaga ko'ra, shu 65 yoshdan oshgan qariyalarimiz, ya'ni yoshi katta aholimiz emlanish kerak edi. Surunkali kasalliklari bor bemorlarimiz emlanishi yo'lga qo'yilgan. Albatta, bu ishlarimiz bugungi kunda jadal o'tkazilmoqda va emlanmoqda. Lekin aholini shu har xil tushunmovchiliklar oqibatida ozgina qo'rqish bo'lyapti. Bundan qo'rqish kerak emas. Albatta, emlanishga o'z vaqtida kelish kerak. Faqat emlanishdan avval albatta shifokor ko'rigini o'tkazish kerak. Ya'ni sog'lom paytda, sog'lom davrda va ushbu kasallik bilan muloqot bo'lmagan davrda, ya'ni uyida yoki qo'ni-qo'shni, qarindosh-urug'ida ushbu kasallik ro'yxatga olinmagan bo'lsa, muloqot bo'lmagan davrda emlash ishlarini to'g'ri qilsak, albatta ushbu kasallikka qarshi inson organizmida antitanachalar hosil bo'ladi. Va ushbu antitanachalar, ya'ni bu oqsillar, xabar beruvchi oqsillar inson organizmiga tushgandan keyin himoya vazifasini bajaradi va tashqaridan koronavirus infeksiyasi, ya'ni virusi endi hujum qilmoqchi bo'lsa, albatta bu bizni organizmimizda bu bor, ya'ni xabarga ega qarshi kurashga kirishadi. Gapingiz bo'ldi. Mana vaksinalarning bir necha turlari mavjud va qaysi biri bilan emlash borasida ham turli qarashlar bor. Shunga munosabatingiz, o'zi qaysi vaksina samarali deb hisoblanadi? To'g'ri, hozirgi kunda qator davlatlar tomonidan turli xildagi vaksinalar ishlab chiqarilgan. Bizning respublikamizga 3 xil turdagi vaksinalar olib kelindi. Bu Hindistonda ishlab chiqarilgan AstraZeneca vaksinasi, Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasi va Xitoy-O'zbekiston hamkorligida ishlab chiqarilgan ZFUZ 2001 vaksinasi. Endi vaksinalar bu bir xil, tarkibi ularni bir xil. Faqatgina ishlab chiqarish joyiga bog'liq. Bu davlat bo'ladimi yoki shu korxonaga bo'ladimi? Albatta, har bitta vaksinani o'zidan nojo'ya ta'sirlari bor. Ushbu vaksinada har bitta vaksinaga bo'lgan kabi tana harorati ko'tarilishi kuzatiladi. Bu barcha turdagi vaksinalarga
o'xshab bir xil, lekin bu vaksinani shu 38 darajagacha, 38,5 darajagacha ko'tarilsa, bundan qo'rqishimiz kerak emas. Yoki bo'lmasa, mahalliy o'zgarishlar bo'lishi mumkin. O'sha qo'lida shish, qizarish, qichish alomatlari bo'lishi mumkin. Ozgina tana harorati oshish bilan birga shu qon bosimini oshishi ham kuzatilishi mumkin. Va bunday sharoitlarda Dilfuzapa men nazarimda aytilyaptiki, tushuntirishlar olib borilyapti, oilaviy shifokorlarga murojaat etish kerak. Yashash joyi bo'yicha oilaviy poliklinikaga murojaat qilishimiz kerak. Albatta, bu aholimiz emlangandan keyin 3 kunlik patronaj ishlari tashkil etilgan. Emlangan aholimiz shu emlangan joyda oilaviy poliklinikada yarim soat davomida kuzatiladi. Agar shu fuqaroda hech qanday nojo'ya belgilar bo'lmasa, uyga javob beriladi va 3 kun davomida ushbu fuqarolarimizga kuzatuv ishlari olib boriladi. Katta rahmat. Bizga hali bu borada uzoq suhbat qilishimiz kerak bo'ladi. Studiyaga sizni yana taklif etamiz va o'ylaymizki, taklifimizga rad javob bermaysiz. Tashrif uchun sizga tashakkurimizni izhor etamiz.